Barcha barchaga assalomu alaykum qadrli do'stlar, obunachilar. Bugun do'stlar videolarni davom ettiramiz. Albatta kanalga like'larni bosamiz. Sizlarga ajoyib sotiladigan zdaniyani ko'rsatamiz. Qadrdonlar, manzilimiz Samarqand viloyati Nurobod tumani. Nurbuloq shaharchamiz mana sentrdan kirib kelishda katta sentralni yo'l Katta Qo'rg'on Samarqand yo'lidan Nagorni Pavorat aytamiz, shu yo'ldan kirishda Nurbuloq shaharchamizdan kelishda do'stlar yo'lning chap tomonida ajoyib tarzda sotiladigan magazin bo'ladigan joyni ko'rsatamiz. Bu tomonimiz Nurobod shahri ketishda. Bu tomonda esa har hafta juma kuni bo'ladigan juma mol bozorimiz, dehqon bozorimiz yonida do'stlar. Yonida mana ajoyib tarzda to'yxonalar tushyapti, yana magazinlar bor. Bu tomonda ham magazinlar bor do'stlar. Bemalol biznes soqqa qilsa bo'ladigan joyni sizlarga ko'rsatyapmiz do'stlar. Tayyor beton quyilgan. Razmeri eniga 10, uzunasiga 20 metr do'stlar. Chiroyli tarzda quyilgan, shilaka bloklar ham mana. Bu yerda 2,5 mingta, kami 2,5 mingta bo'lmasa ziyod shilaka blok ham chirilgan. Ajoyib mana katta yo'lni yoqasiz, sizlarga juda qulay savdo sotiq qilsangiz, biznes qilaman degan aka-ukalarimizga juda qulay joy do'stlar. Mana bu tomonda ham qatorasiga magazinlar tushib kelyapti o'zi. Manzil aytib o'tdik, juma bozorimizga yaqin joyda joylashgan. Dokument hammasi joyida, dokumentlarda muammo yo'q do'stlar. Bemalol ekrandan nomingizga aloqa chiqursangiz, yana ma'lumot berishadi do'stlar. Hurmatli yurtdoshlar, narxiga keladigan bo'lsak 100 million so'm aytilyapti. Xudo xolasa kelishiladi do'stlar. Oxirgi mana shu betondan buyog'i yo'lgacha joy 2 sutik hisoblanadi do'stlar. 100 million aytilyapti. Mana zaniyani aytib o'tdik, 10 metrga 10 ga 20 beton quyilgan. Betonni ham balandligi kamida bir masa ziyod. Ajoyib tarzda sharoitlar qilib qo'yilgan do'stlar. Dokumentlarni ham qaytarib o'tdik, hammasi joyida. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqaveringizlar, xudo xolasa kelishamiz deyilyapti. Bu yerga egalarini ham o'zini ham anchagina xarajati ketgan, shuni hammasini hisobga olib 100 million so'm aytilyapti. Dokument o'zlaringiz bilasiz, dokumentlarga ham ancha pul ketib qo'yadi. Shunga sorashni sotiladi. Kimga ma'qul bo'lsa, kelib turib, ko'rib joyni savdo qilsangiz juda ham yaxshi bo'ladi do'stlar. Hurmatli obunachilar, qisqagina ma'lumot berib o'tdik, ya'ni ma'lumotlarni olaverasizlar. Bu yerda chiroyli qilib sozlab kichikroq magazinlar qilib turib, arendaga bersangiz ham xudo xolasa yaxshigina soqqa qilsa bo'ladi do'stlar. Katta yo'lni yoqasida ajoyib tarzda tushgan zaniyani ko'rsatib o'tyapmiz. Bizni kuzatishda davom etingizlar, kanalga albatta like'larni bosib, boshqa yurtdoshlarimizga ham yuborib qo'yingizlar. Barchalaringizga sog'lik salomatlik tilaymiz.